Assalomu alaykum. Bugungi videomizda mana shu ko'rib turganingiz mana shu uyning fasad qismi va ichki hozir ichki qismlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Hovli qismlariga ham jildga travertin qilingan. Hozir mana shu video davomida ustalar o'z tarafida ishlashyapti. Hozir video davomida oldilariga borib ishlash jarayonlarini ham ozgina ko'rsatib o'taman. Mana shu joylarni qilishgan juda ham chiroyli chiqqan, ishlariga ega bo'lishi mumkin emas. Juda sifatli ishlashadi bu ustalar. Ustalarga agarda aloqaga chiqmoqchi bo'lganlar, zakaz bermoqchi bo'lganlarga videoning boshiga nomerlarni qo'yib qo'yganmiz. Bemalol o'zlari bilan aloqaga chiqishlari mumkin. Ustalar Tojikistonning So'g'd viloyatida mana shunday ishlarni olib borishadi, qilib mana shunday chiroyli, juda ham sifatli ishlashadi. Ko'rib turganingizdek, o'zlaring baho berishlaring mumkin. Albatta, fasad shitga traverting. Umuman kamchiliksiz. Ana endi pastga qarab hozir tushamiz ishlashayotgan joylariga. Holatda juda ham chiroyli. Nomerlardan bemalol so'rab olishlaring mumkin qancha soat bo'lishini o'zlaridan. Hozir bu tarafda esa o'zlari ishlashyapti. Shunday birinchi bo'lish patel bilan tortib olishgan. Keyin kompressor bilan sepishadi. Mana shunday holatda birinchi fond qismini tayyorlab olishadi. Bu tarafda skochlari yopishtirilib, katta-katta ustalar ko'rsatmasak, yesh ustalar. Va formalarda